Ilm-fan nufuzini yanada oshirish, ilmiy-texnik hamkorlik ko'lamini kengaytirish. O'zbekistonni rivojlantirishning harakatlar strategiyasi, makroiqtisodiy barqarorlik, investitsion faollik va innovatsion rivojlanish istiqbollari. Poytaxtimizda ish boshlagan xalqaro ilmiy-amaliy seminarning bosh mavzusi ana shundan iborat bo'ldi. Anjumanda xorijiy mamlakatlarning akademiklari, iqtisodchi olimlar ishtirok etdi. Anglaganingizdek, tahlil qiluvchilar doirasi keng. Shunga yarasha taklif va mulohazalar ham. Muloqotlar ko'lami navbatdagi dasturimizdan o'rin olgan. O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasining 3-chi yo'nalishi iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish. Shu nuqtai nazardan xalqaro anjumanda chora-tadbirlar ijrosi yuzasidan amalga oshirilgan islohotlarga jahon hamjamiyati, xususan jahon iqtisod olamining nufuzli olimlari, amaliyotchi mutaxassislar va xalqaro ekspertlarning munosabati, ilmiy nazariy, ilmiy uslubiy hamda amaliy jihatdan baho berishi muhim ahamiyatga ega. Стратегическим направлением развития вашей страны. Harakatlar strategiyasi bu mamlakat taraqqiyotiga xizmat qiluvchi muhim hujjat. Bu O'zbekistondagi keng qamrovli islohotlarni o'z ichiga olgan. O'zbekiston keyingi yillarda shiddat bilan rivojlanmoqda. Bu jarayonda biz o'zimizning boy tajribalarimiz bilan o'rtoqlashishga tayyormiz. Eng avvalo mamlakatimizda makroiqtisodiy barqarorlikni yanada mustahkamlash, qat'iy pul kredit siyosatini yuritish, milliy valyuta va ichki bozordagi narxlar barqarorligini ta'minlash, soliq byudjet islohotlarini olib borishga katta e'tibor qaratilayotganligiga alohida to'xtalindi. Anjumanda 2017-yilda milliy valyutamiz so'mning erkin ayirboshlanishi ta'minlanganligi qayd etilgani holda, tashqi savdoni liberallashtirish va samarador bozor iqtisodiyotini yaratish maqsadida bojxona to'lovlari stavkalari 2 barobar pasaytirilishi natijasida iqtisodiy o'sishning ta'minlanishi bilan bog'liq prognoz ko'rsatkichlari konferensiya ishtirokchilariga yetkazildi. Harakatlar strategiyasida belgilangan vazifalarning ijrosini ta'minlash bo'yicha o'tgan yili Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri shuningdek alohida tuman va shaharlarni rivojlantirish bo'yicha 40 dan ortiq dasturlar qabul qilindi. Ular ijrosini ta'minlash maqsadida 2077 ta yirik loyiha tasdiqlandi. Shuningdek 11 ta iqtisodiy zonalar tashkil etildi. Ayni vaqtda umumiy qiymati 419,5 million dollarlik 108 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Hamkor mamlakatlar va xalqaro moliya institutlari bilan munosabatlardagi yondashuv o'zgardi. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan to'laqonli munosabatlar tiklandi. Turli yo'nalishlarda 20 dan ortiq loyihalar ishlab chiqildi. Yevropa investitsiya banki, Fransiya rivojlanish agentligi bilan hamkorlik o'rnatildi. O'zbekiston yangi tuzilgan Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar bankining teng huquqli a'zosiga aylandi. Iqtisodchi olimlarning ilmiy tadqiqot ishlarini qo'llab-quvvatlash, olib borilayotgan ilmiy izlanishlarni amaliyotga tatbiq etish, iqtisodiy tizimlarni o'zgartirish uchun xalqaro imkoniyatlar, o'tish iqtisodiyotida xususiy sektorning roli va ahamiyatini oshirish. Rossiya, Indoneziya, Avstraliya kabi mamlakatlarning professor olimlari, ilmiy tadqiqotchilarining mazkur mavzulardagi ma'ruzalari kunning 2-yarmidan o'rin oldi. Mazkur anjumanga uzoq vaqt tayyorlandim. Iqtisodiy jihatdan eng asosiy kerakli ma'lumotlarni berishga harakat qildim. Indoneziya va O'zbekistonning iqtisodiy tizimlarini qiyoslab tayyorlagan ma'ruzamdan ham ko'rinib turibdiki, mamlakatingizda iqtisodiy salohiyat yuqori, tabiiy boyliklari, yer resurslari ko'pligi yoki qishloq xo'jaligini aytadigan bo'lsam, eng zamonaviy texnika va texnologiyalar jalb etilayotganini alohida ta'kidlashim kerak. Birgina intensiv bog'larni olaylik. Bu yo'nalishda ilg'or tajriba bor. We're on the point of developing a partnership. O'zbekistonda ikkinchi bor bo'lishim. Bu yerning iqtisodiy salohiyatini anchayin yaxshi bilaman. Markaziy Osiyo integratsiyasi O'zbekiston tashqi iqtisodiy siyosatining asosiy ustuvor yo'nalishlaridan biridir. 2017-2021 yillarda O'zbekistonning strategik munosabatlarida barcha iqtisodiy yo'nalishlarga alohida ahamiyat qaratilgan. Xalqaro andozalarga mos olib borilayotgan iqtisodiy siyosat, xususiy sektorning o'rni va ahamiyatini oshirish ushbu masalalarga ham xorijiy va yurtimiz iqtisodiyot vakillari tomonidan fikrlar bildirildi. Tadbirning navbatdagi tafsilotlarini dasturlarimiz orqali kuzatib boring. Iroda Bakirova, Erkin Azimov, Elyor Sharipov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.